Abbosbek Fayzullayevni tezkor harakatlari raqib himoyachilarini sarosimga solib qo'ydi. Rahmat katta muhtaram. Eldor Shomurodov, Jamoliddin Masharipov o'yinchilarimiz butun jamoa ortidan ergashtirib, o'yin ruhini belgilab berdi. Rahmat. Albatta, Timur Tahirovich, man sizga ham alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat. Timur, hozir bitta gapni man aytaman, qaror farmonga qo'l qo'yaman. Butun o'zingiz bosh jamoaga O'zbekiston iftixori unvoni beraman. Rahmat kattakon muhtaram prezident. Boshimiz osmonga yetdi. Timur, ikkita uchta ballarga so'z ber. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Sizni tabriklaymiz mana shu tarixiy natija bilan. Rahmat, qahramonliging uchun rahmat bolam. Rahmat kattakon. Juda ham xursand bo'ldik mana shu tabriklarni eshitib, hozirgi unvonlarni eshitib, boshimiz osmonga yetdi. Rahmat kattakon sizga. Duolaringiz bilan mana shu tarixga erishdik. Yana bir marta mana shu bugun telefonda ota-onalaringizga mani nomimdan rahmat. Mana shunday farzand o'stirganlar uchun hammalaringga, ota-onalaringga prezident rahmat deb aytdi deb hamma komandaga aytgan. Albatta, albatta. Rahmat kattakon. Hurmatli prezident, assalomu alaykum.